Davom etamiz. Halol rizq-ro'zda baraka va xotirjamlik mujassam. Ammo ayrim kimsalar bilib turib, turli nopok yo'llar bilan daromad topishga urinishadi. Bu orqali ular o'zgalar hayotini ham zaharlayotganini yaxshi bilishadi, lekin baribir nafsiga erk berishadi. Buxoro viloyatida tegishli soha xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlarda bir qancha og'u furushlarning qilmishi fosh etildi. Hozir shu haqda. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan Buxoro tumani hududida o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida Buxoro tumanida tug'ilgan oilali 3 nafar farzandi bor. Muqaddam aynan giyohvand moddalarni saqlash va o'tkazish bilan bog'liq jinoyatlar uchun sudlangan shaxs xaridor sifatida borgan tanishiga 1.5 million so'm evaziga 2 dona gugurt qutiga joylangan sof vazni 9.5 gramga teng bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtda qo'lga olindi. Kechqurun menga Nozim Jo'ram telefon qilib aytdiki, biz davra qilib o'tiribmiz, Toshkentdan mehmon kelgan, iltimos menga o'sha narsani topib bering. Mazkur fuqaro ishtirokida olib borilgan navbatdagi tezkor surishtiruv harakatlari jarayonida aniqlanishicha, u tanishiga sotgan marixuana giyohvandlik moddasini Buxoro tumani Xonobod mahallasida yashovchi boshqa bir shaxsdan sotib olgan. U bergan ko'rsatma asosida gumonlanuvchi ichki ishlar organlari binosiga olib kelinib, yonlari xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, kurtkasining o'ng cho'ntagidan bir dona gugurt qutiga joylangan sof vazni 6.178 gramga teng bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasini saqlab kelayotganligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirildi. Bundan tashqari ushbu shaxsning yashash xonadonida tintuv tergov harakatlari o'tkazilganda 7 dona gugurt qutiga joylangan umumiy vazni 49.46 gramga teng bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasini qonunga xilof ravishda saqlab kelayotganligi aniqlandi. Mart aprel oylari edi, ekdim. O'zim iste'mol qilish uchun parvarish qildim. Tanishim Tohir arqa ko'chamizga o'tiradigan mendan so'radi. Nashib bergin menga. Gumonlanuvchi shaxs nazorat tariqasida olingan marixuana giyohvandlik moddasini tanishi Buxoro shahar Piridaskir ko'chasida yashovchi ayoldan olganligi to'g'risida ko'rsatma bergan. Ushbu ayolning yashash xonadoniga borilganda, u o'z ixtiyori bilan yashash uyining oshxonasidan oq yashil qog'oz bo'lagiga o'ralgan o'tkir hidli, yashil rangli umumiy vazni 11 gramga teng bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasini kelgusida sotib, mo'may daromad olish maqsadida qonunga xilof ravishda saqlab kelayotganligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirildi. Surishtiruv ishlari natijasida ayol ushbu marixuana giyohvandlik moddasini boshqa bir tanishi Vobkent tumanida yashovchi shaxsdan olganligi to'g'risida ko'rsatma bergan. Ayolning ko'rsatmasiga asosan tezkor tadbir davom ettirilib, nazorat tariqasida Vobkentlik erkakdan 10 quti marixuana giyohvandlik moddasi sotib olish niyati bildirilganda, erkak shu kuni ayolning uyiga 6 dona gugurt qutilariga solingan marixuana giyohvandlik moddasini olib kelgan vaqtida xodimlar tomonidan qo'lga olindi. 2 yil oldin marhum tog'omdan olgan nasha urug'ini o'z yerimda hech kim ko'rmagan joyda o'zimni ekish joyimda daraxtning tagida ekdim. Buxoroda taksi qilib yurardim, mijoz sifatida keldi, o'tirdi. Suhbat orasida bu kishi mendan nasha kerakligini so'radi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 270-modda 1-qism va 273-modda 5-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayblanuvchilarga nisbatan qamoq qo'llash tarziga ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda Buxoro tuman ichki ishlar bo'limi tergov guruhi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.